Assalomu alaykum, qadrli aziz suhbatdoshim. Zebun Sahmedovaman, psixiatr, psixoterapevt va psixologman. Mana sizlar uchun, siz azizlarimning hayoti farovon, bexavotir, xursandchilik bilan bo'lishi uchun shu saytni yaratdik va bugun yana bir marta bir simptom haqida. Xavotir simptomini kasalliklar haqida. To'g'rirog'i generallashgan xavotir buzilishi kasallik haqida gaplashamiz. Generallashgan xavotir buzilishi bu MKB-10 Международная классификация болезней 10-го просмотра 41 шифр 1 41.1 F41.1 шифры билан шифрланады. Va qanaqa simptomlar xos? 6 oy mobaynida tinimsiz, mayda-mayda narsalardan ham xavotirlanaveradigan, diqqatini bir joyga yig'a olmaydigan hamda o'tayam kuchli kuchsizlik paydo bo'lishi bilan ifodalanadigan kasallik mana shu 3ta simptom generallashgan xavotir buzilishi diagnozini qo'yishimizga asos bo'ladi. Generallashgan xavotir buzilishining asosiy simptomidan biri hamma narsaga, bo'lar bo'lmas narsaga, ishga, uyga, bolaga, ertaga, bugunga, kechaga, ya'ni hamma joyda xavotir. Hamma fikrda xavotir. Hamda his-tuyg'u ham xavotirli. Fikrlar ham xavotirli, tanada ham xavotir belgilari generallashgan xavotir buzilishi haqida bizga ma'lumot beradi. Demak, xavotir his-tuyg'uni ichida bo'lar ekan. Bu degani g'ash, ko'nglim g'ash, xavotirlanishdan bir yomon o'zimni yomon sezib ketyapman, o'z tana. Xavotirlaydigan fikrlarim miyamdan ketmayapti. Va kun davomida o'ta ham kuchli charchoq his qilyapman. Ishdan bo'shadim. Pulim yo'q, oilam boqishim kerak. Lekin men u haqda emas, ishlashim haqida emas, hamma narsa haqida xavotirlanib, o'zimni kasal qilib tashladim. Hammani qiynab tashladim. Demak, xavotirlanish qaysi a'zolardan shikoyatlar kelishiga olib keladi. Xavotirlanish nerv sistemasini shikastlaganida bosh aylanishi, qaltiroq, ichki qaltiroq, qo'linimdoq ko'rsatadi, qaltirab turibdi deydi. Shunday qo'linimdoq qilsa qaltirab turibdi, yelka qaltirab turibdi. Cho'chib tushish, birdaniga mamda qaqib cho'chib tushish, hatto uyquda ham cho'chish. Undan keyin nerv sistemasidagi bosh aylanishi, qaltirash, cho'chib tushishlardan tashqari parasteziyalar, ya'ni bir narsa yurib ketgandek bo'lib, bunday qilib ketadi, bir narsa yurib ketgandek bo'ladi. Bunday qilib tashlaydi qo'li bilan, bunday qilib tashlaydi, parasteziyalar. Mushak uchishlari, bunday qilib uchib qo'yadi ozgina. Bunday ham deb qo'yishadi, bunday ham deb qo'yishadi. Birdaniga qo'li bilan bir narsani demdanday qilib qo'yishadi. O'z-o'zidan uchib ketadi. Oyog'i bunday bo'lib qolganini his qilishadi. O'ta ham kuchli terlash. Ya'ni mana shu qo'ldan ko'rganman, shundoq qilib salfetkani qo'ysa, suv bo'lib qoladi. Sudirgilar. Ya'ni birdaniga o'zini tashlab yuborgandek bo'lib, tosh qotib qolishi, jag'ida ovqat chayna olmay qolayotganini his qilish. Sudirgilar. Endi oshqozon ichak sistemasida xavotir, ya'ni insonni hamma narsadan xavotirlanishi. Ertaga nima bo'lib qoladi? Mana shu uy yiqilib ketyapti deb o'ylayman. O'tayotgan paytda uy yiqilib ketadi deb o'ylayman. Bola maktabdan o'tib kela olmaydi, o'qituvchisi kech jo'natib qo'yadi,
bolam bittasi uxlab ketishi mumkin, yo'ldan o'ta olmay qolishi mumkin, avtobusda uxlab qolishi mumkin, o'g'lim ishxonada noto'g'ri joyga qo'l qo'yib qo'yishi mumkin, anu aytda yiqilib tushishi mumkin, ko'chadagi odam yomon odam bo'lib qolishi mumkin, umuman bugun havo juda ham anomal bo'lib ketishi mumkin, ertaga nima bo'lib qolishi mumkin, hamma narsadan xavotirlanish va bu joyda ko'nglanishi, qusish, og'iz qurishi, kekirish, ishdan bo'lishi, ich ketishi, oshqozon atrofida qorinda orqali. Oshqozon sistemasidagi shikoyatlarni olib kelyapti. Bu kasallar endokrinologga boraveradi, gastroenterologga boraveradi, shlanka yutdi deydi, EGDFS qildiraveradi, hamma joy sog'lom chiqadi. Ammo u kasal, ko'nglanish to'xtamayapti, bosh aylanish to'xtamayapti, qusish to'xtamayapti, og'iz qurishi suv ko'tarib yuribdi, davleniya ko'tariladi deb tonometr ko'tarib yuribdi, hamda kekirsam o'zidan o'zi keyin sal qo'yiboradi. Ichdan bo'ladi, ichimda shunaqa quldirash bor, bir danaga ichim ketib qoladi. Hozir ko'chaga chiqishim kerak, men ichim ketib o'tiribdi. Ko'chada ham ichim ketib qolishdan qo'rqib, zo'rg'a yetib oldim degan shikoyatlarni aytishadi. Hamda oshqozon va oshqozon atrofida og'riqlar. Shu og'riydi, og'riq ko'chadi, bilasizmi? Og'riq yuradi, yuradi, bilasizmi? Xo'p, undan keyingi sistema sidik ajratish sistemasi. Kuniga endi sharillatib, shovullatib necha marta sip kelgan bilmayman. Ishonasizmi, doktor? Har 20 minutda qatnadim. Yanachi ana bu joyim achib ketdi. Qichish bo'ldi, og'riq bo'ldi. Ana genital zonada og'riq, ya'ni orqada ham ich keladigan joyda ham sidik keladigan joyda qo'shilishib achishi ham bor. Achiydi, bilasizmi, yonadi, yonadi. Shu qo'lim yonadi, ana joyim ham yonyapti, zemisopa yonyapti, muzlab ketyapti, undan keyin isib ketyapti. Avval muzlaydi, keyin siydi, yonadi zemisopa. Uyat bo'lsa ham aytaman, mana bu joyim yonyapti deydi. Mana ana genital og'riq zonadagi nimalar? Sistalgiyalar, sistalgiyalar, ya'ni og'riqlar, ya'ni mana bu malый таз, большой таз deymiz, katta tos, kichkina tosning ichidagi organlarda, ya'ni erkaklik organi bor, ayollik organi bor, yetta sidik qopi bor, sistalgiyalar, anchetdagi og'riqlar. Xo'p, undan keyingi organ, ya'ni xavotirda shikoyatlar olib keladigan organ bu yurak qon tomir sistemasidir. Bunda taxikardiya, yurak urib ketadi. Ekstrasistoliya ichida bitta-bitta ekstrasistoliyalar, ya'ni yurak to'xtab qoldi, ichida mandaqa boshqacha to'xtab qolgandagi birdaniga yurakni urib ketishlari ham bor ekan, yuragimda ritmi buzilibdi deb shikoyat qilishadi. Kardiologiyalar, kardiologiyalar, ya'ni yurak og'riqlari. Arterial qon bosimini tushib ketishi yoki ortib ketishi, birdaniga arterial qon bosimi 140 ga ko'tarilib ketadi, keyin tushib ketadi. Doktorga borsa, doktor, sizni vahimangizdan arterial qon bosimingiz baland bo'lyapti. Nima qilay desa, asabingizdan-da, asabingizni tinchlantiring, lekin bu inson na xavotirini, na asabini, na boshqasini tinchlantira olmaydi. Va keyingisi Reno sindrom. Oyoq muzlashi, sovib ketish, isib ketish. Oyoq ham sovib ketadi, isib ketadi. Qo'l ham sovib ketadi. Ana keldi. Bu klimaksmi deb qo'yishadi 40 dan oshgan ayollar. Bu klimaks emas. Bu klimaks emas. Bu sizdagi xavotirli fikrlar shuncha o'zgarish qilishi mumkinmi? Yurak kasallari bitta yuragi og'riridi. Og'zi qurimasdi, davleniyasi chiqmasdi yoki boshqa bo'lmasdi. Bunda birdaniga mana shuncha shikoyat bo'lishi mumkinmi? Endi kimdadir bu ko'proq, kimdadir yurak ko'proq, kimdadir termoregulyatsiya, ya'ni o'sha xavotirli fikrlar ko'p bo'lgan paytda subfibril temperaturani paydo bo'lishi yoki birdaniga temperatura ozgina tushib 35.6, 35.7, ya'ni 36 emas. Bu juda katta qaltiroqlar, davleniyaning tushib ketishlari bilan shunaqa krizlar beradi, krizlar beradi. Bu nevrogen krizlar hisoblanadi. Nevrogen krizlar
mesela bir tane ge baş aylanış, skori çakırış, davleni çık getişi, aşıp getişi, kol akışı bu kalışı nevrogen krizler bile devam eder. Ve şimdi bu adam bir xil monoton nolib, yig'lab, asabiylashishdan ham ko'ra bir xil og'riqlik kayfiyatda yurishni boshlaydi. Generallashgan xavotir simptom xavotir buzilishi yosh katta odamlarda ko'proq bo'ladi. Ya'ni buning asosi posttraumatik stress buzilishi, ya'ni hayotda og'ir stresslar qo'lda birov o'lib qolishi, mashinada quplanib qolish, liftda quplanib qolish, avariya bo'lish, yomon dokumentga qo'l qo'yib qo'yish, nima deydi? Militsiya prokuraturalariga ish tushib, qamoq jazosi va hokazolarni boshdan o'tkazishi, shantaj, qandaydir bir chet davlatlarda dokumentini yo'qotib, pul siqib ketgan holatlar kabi og'ir psixologik travmalardan keyin rivojlanishi mumkin. Va nimaga bu simptom haqida, bu kasallik haqida alohida gapirdik? Nimaga? Xo'p. Nimaga bu haqda alohida gapirdik? Sababi sizga tushuntirib aytishimki lozim bo'lgan maslahatlar bor. Siz bilan maslahatlashgim keldi, hurmatli mijoz. Ya'ni xavotirlar, xavotir aslida insonni yashashiga yordam beradi. Ya'ni ertaga bo'ladigan bir qandaydir bir hafta oldini olasiz. Lekin bu bo'lar bo'lmas narsadan xavotir bo'lsa, ko'ngli g'ashligiga, ichki azadorlikka, kayfiyatsizlikka, og'ir mushkulotlarni miyada yasab olib, o'shalardan qiynalishga, xavfli vaziyatlarni miyada go'yoki bir video sifatida shakllantirib, qo'rqib, o'sha voqea hodisalarini hayotda bo'lishini o'ylash orqali boyagi nevrogen krizlar, yurak urib ketishi, terlash, birdaniga titrash, o'tayam muskullarda juda ham kuchli og'riqlar, bosh aylanishlariga olib keladi. Endi bularni belgilarini aytamiz. Kundalik vaziyatlarga juda katta siqilib xavotirga tushaverish. O'zidagi asabiylikni va asabiylashishni nazorat qila olmaslik. Bunday xavotirga tushib siqilish noto'g'ri ekanligini bilish, lekin uni o'zgartira olmaslik. Xavotir holatlarida yashab, o'zini bosib tinchlana olmaslik. Xavotirdan diqqatini boshqa narsalarga qarata olmaslik. Sal narsaga ham qo'rqib xavotirlanish holatiga tushib qolaverish, juda ham qiynalib uxlash, uxlab uxla olmaslik, uyqusizlik, tez charchab qolish va doimiy charchoq, bosh og'rig'i, mushaklardagi og'riqlar, qorin og'rig'i va noaniq boshqa og'riqlar, yutinishni qiyinligi, qaltirash va titrash, asablarning taranglikidan hozir o'zidan chiqib ketish, hozir baqirib yuboraman, hozir o'zimni tashlab yuboraman. Endi bolalarda ham bo'ladimi? Bolalarda bo'ladi, xotirlanish generallashgan xotirlanish deyilmaydi. Bolalardagi xavotir buzilishi bu o'qishini qila olmaslikka, maktabga yetib ola olmaslikka, maktabda darslarni bajara olmaslikda doimo xavotirda bo'lish, men maktabga yetib bora olmayman, olib borib qo'ying, sumkam ko'p, kamaytirib qo'ying, sumkam ichida kam narsalar bor, to'ldirib qo'ying, topa olmasam nima qilaman, ruchkam yoza olmasam nima qilaman. Xo'p, sog'ligidan xavotirlanish, tomog'im og'ridi-ku, yoqda yomon bo'lib qolsam nima qilaman, pulim yetmay qolishi o'smirlarda, pulim yetmasa nima qilaman, ko'chada qolib ketsam nima qilaman, avtobus kelmasa nima qilaman, uyga yeta olmasam nima qilaman. Uyda ichida xavotir, suv o'chirmadimmi, gazni o'chirmadimmi, qayta-qayta kelib tekshiraverish. Bolalar va kattalarning ham generallashgan xavotir buzilishlari tanaga bog'liq bo'lgan yuqoridagi simptomlarni olib keladi. U juda ham ko'p bosh og'riqlari. Bosh og'riqlari hech qanaqa boshni og'rig'in to'xtatadigan dorilar bilan analginmi, sitramonmi, migmi bular bilan to'xtamaydi bu bosh og'riqlari. Nafas yetishmasligi, havo ola olmaslik, tinimsiz hojatga chiqish ehtiyoji. Shunga o'xshagan shikoyatlarni
aytib eng qiyini nafas ololmayman, nafas yetmayapti, bo'g'ilib qolyapman, boshim aylanyapti degan shikoyatlar bilan yurishadi. Endi diagnoz qo'yishimiz uchun nechta kriteriy bo'lishi kerak? Doimiy taraklik va ichki xavotir. Tanqid, ayblash, nima deb o'ylashlaridan qo'rqish, ya'ni meni tanqid qilib qoladi, men haqimda yomon o'ylaydi. Menga nima deb aytishar ekan, men haqimda nima deb o'ylashar ekan, men haqimda yomon o'ylab qo'ysa nima qilaman, bu hozir qaltirab ketyapti, qaltirog'imni ko'rib qolsa nima qilaman, o'ziga ishonchsizlikning pastligi, boshqa odamlar bilan chiqisha olmaslik, munosabat qilishdan qo'rqish xavotirlari, ishda ham o'ziga va o'zgalardan bajarayotgan ishiga doimiy xavotirlanish. Demak, bu insonlarga xavotirlanmagin, xavotirga o'rin yo'q desangiz, unga ta'sir qilmaydi. Xavotirlar qo'rquvga aylanadi, ular uxlashga ham qiynalishadi. Eng xavotirlangan kunlari ham bosh og'rig'i, ham bosh aylanishi, ham arterial davleniyani ko'tarilib tushib ketishi, ham aytaylik yurak siqilishlari yoki kechasi oyog'ini otib urib, oyoqda bir narsa yurayotgandek bo'lishlari hammasi birga kelishi mumkin. Nima qilishimiz kerak? Biz sizga tavsiya beryapmiz EMDR metodini, Moments Desensibilization Interprocessing metodini tavsiya qilamiz. Miyingizdan o'chirib beramiz. Undan keyin esa psixorelaksatsiya qiladigan mashqlarni o'rgatamiz. Biz sizning ekspozitsiyangizga, ya'ni o'sha qilolmagan ishlaringizni qayta bajarishingizga turtki bo'ladigan siz uchun programmalar yozib beramiz hamda sizga kayfiyatingizni ko'tarish uchun, kayfiyat tushib ketganda kayfiyatni to'g'rilash uchun metodlarni o'rgatib beramiz. Bizga murojaat qiling. Bizning raqamimiz 95lik 166 26 62, 90lik 39 22 89 va bizga murojaat qilganingizda Facebook, Instagram, Telegram va YouTube kanallari orqali SMS jo'natishingiz mumkin. Hamda eng qulay yo'li, mana shu psixodiagnostikalardan o'tib, siz o'zingizga tashxis qo'yishingizni so'rab qolardik. Mana shu ichki xavotir yoki aytaylik asabiylik, uyqusizlik yoki uyqusizlik darajasini aniqlash, obsessiv kompulsiv sindrom bormi? Sizda sotsofobiya bormi? Sizda yopishqoq fikrlar bormi? Mana shuni aniqlash uchun testlardan o'tishingizni so'rab qolamiz. Depressiya bormi sizda? Yo'qmi? Shkalasidan o'tishni taklif qilamiz.